Bugun dunyoning bir qancha hududlarida mashina boshqarib o'tish ancha xavfli bo'lgan yo'llar bor. Ularning aksariyati xavfli tog' yo'llar hisoblanadi. Bir tomondan juda chiroyli tabiat manzaralari, ikkinchi tomondan tik jarlik. Bunday joylarda tor yo'llardan mashina boshqarib o'tishga har qanday haydovchida jasorat topilmaydi. Haydovchilar uchun hayot va mamot to'qnashuvi, dunyodagi eng xavfli yo'llar qayerlarda joylashgan bilasizmi? Bugun biz sizga dunyodagi eng xavfli yo'llar haqida ma'lumot beramiz. Zojila davondagi yo'l Hindiston va Pokiston o'rtasida bahsli bo'lgan Kashmir shtatida joylashgan. Hozir bu shtatni Hindiston nazorat qiladi. Yo'lning Ladakh va Kashmir shaharlari orasidagi qismi tog' davonda, dengiz sathidan 3500 metr balandlikda joylashgan. Davondan o'tgan yo'l juda tor bo'lib, undan nafaqat mashinalar harakatlanadi, balki mahalliy aholi o'z chorva mollarini ham shu yerdan haydab o'tadi. Ana shunday paytlarda chorva mollari yo'lni to'liq yopib qo'yadi va ularni belgilangan manziliga yetib olguncha davondagi yo'lning ikki tomonida ham bir necha kilometrlik tiqilinchlar yuz beradi. Davondan o'tgan yo'l juda tor bo'lishi bilan birga uning bir tomoni qir, ikkinchi tomoni jarlikdan iborat. Shu sababli bu yo'lda mashina boshqarish uchun kishida dovyuraklik xislati bo'lishi kerak. Yo'l asfalt qilinmagan, zero yog'ingarchilik ko'p bo'lgani uchun asfalt uzoq muddatga chidamasa ham kerak. Bu yerdan harakatlanayotgan yuk mashinalar yonma-yon bo'lib qolganda, ular bir-biriga yo'l berib zo'rg'a harakatlanadi. Guolian tunneli Xitoyning Henan provinsiyasida joylashgan. Yo'lning nomi Guolian tunneli deyilgani bilan oddiy tunnel emas. Gap shundaki, o'tgan asrning 70-yillarida bu yerda yo'l o'tkazilayotganda yo'l tik tog' qoyasiga kelib qadalib qolgan. Shunda odamlar tog'ni qo'l mehnati bilan o'yib tunnellar ochishgan va ularning soni juda ko'p. Tunnel ichi yoritilmaydi va qorong'i. Shunday bo'lsa ham u yo'lning eng xavfsiz joyi hisoblanadi va mashinalarni keskin jarlikka qulashdan himoya qiladi. Ammo yo'lning boshqa ochiq qismlaridan yurish juda xavfli, chunki ayrim joylarda yo'lning kengligi bor yo'g'i 4 metrni tashkil etadi va bunday joylardan harakatlanishda haydovchilardan diqqatni maksimal bir joyga jamlab, ehtiyot bo'lish talab qilinadi. Xitoyliklar bu yo'lni xatolarni kechirmaydigan yo'l deb ham atashadi. Bu bejiz emas. Biroz ehtiyotsizlik qilinmasa, mashina pastga qulab ketishi hech gap emas. Passage du Gua yo'li Fransiyaning Atlantika okeaniga tutash qirg'oqlarida Brunyov qo'ltig'i bo'ylab o'tgan. Yo'l kuniga bir necha soatga ochiladi xolos. Qolgan paytlarda uni suv bosadi. Yo'ldan harakatlanishning iloji bo'lmaydi. Gap shundaki, bu yo'l okean suvi kamaygan vaqtda ko'rinadi va ochiq bo'ladi. Kuchli to'fonlar paytida baland to'lqinlar sababli u suv ostida qoladi. Ana shunday paytda to'lqinlar yo'ldan harakatlanayotgan mashinalarni oqizib ketishi ham mumkin. Shuning uchun ham yo'l haydovchilarga va mashinalarga hech narsa xavf solmaganda ochiq bo'ladi. Ob-havo yomonlashganda, kuchli shamol turganda yopib qo'yiladi. Ba'zida havo sokin bo'lganda ko'prikni biroz suv bosgan bo'lsa ham u ochiq turadi va mashinalar o'tib qaytadi. Biroq bu ham ancha xavfli, chunki suv ostidagi yo'lni ilg'ab mashina boshqarish oson emas. Taroka darasidagi yo'l Tayvandagi Taroka milliy parki hududida joylashgan. Bu yo'l ham Guoliandagi yo'lga juda o'xshash. Bunda ham tog'da tik qoyalar teshilib yo'l o'tkazilgan. Pastda daryo oqadi. Yo'l o'tgan hududda ko'p yog'ingarchiliklar bo'ladi. Bunday paytlarda tog'dan sel suvlari oqib tushadi. Tez-tez ko'chkilar sodir bo'ladi. Bundan tashqari seismik faollik vaziyatni yanada og'irlashtiradi. Himachal Pradesh shtati Hindiston shimolida, Himalay tog'larining janubiy qismiga tutash hududda joylashgan. Shtatda 10 ga yaqin milliy yo'l, ya'ni muhim yo'llar bor. Bu yo'llarning aksariyati juda tor bo'lib, ular tog'lar yonbag'rlaridan yoki davonlar tepasidan o'tkazilgan. Ularda haydovchilar mashinalarni juda ehtiyot bo'lib boshqarishadi. Garchi harakatlanish juda xavfli bo'lsa-da, Himachal Pradesh yo'llarining aksariyatida yo'lovchi avtobuslar ham harakatlanadi. Hududning tabiati juda chiroyli, hamma yoq o'rmon bilan qoplangan. Yo'llarning bir qismi salobatli muzliklar bor Rotanglo davoni orqali o'tadi. Qor ko'chkilari tufayli yilning asosiy qismida davondan o'tgan yo'l yopiq bo'ladi.
Chili va Argentina o'rtasida joylashgan Paso de los Caracoles davonidan o'tgan yo'l dunyodagi eng xavfli yo'llardan biri hisoblanadi. Bu yerda Xitoy va Tayvandagi kabi tog' qoyalarini yo'nib yo'l ochishmagan. Balki davon tepasiga chiqquncha 20 dan oshiq keskin burilishlardan o'tib borish kerak. Yilning asosiy qismida yo'lni qor qoplab yotadi. Shu sababli yoz fasli uchun mo'ljallangan shinalar taqqan mashinalar bu yo'ldan chiqa olmaydi. Doimiy noqulay ob-havoga qaramay, davon yo'lda har doim yuk mashinalarini, hatto 2 qavatli sayyohlik avtobuslarini ham uchratish mumkin. Atlantika yo'li Norvegiyaning shimoliy qismidan okean bo'ylab cho'zilib ketgan. Bu yo'l mamlakatning asosiy diqqatga sazovor joyi va madaniy meros obyekti sifatida tan olingan. Yo'lning bir qismi quruqlikdan, ayrim qismlari beton ustunlar bilan okean ustidan o'tkazilgan. Bu yo'ldan yurish chog'ida Atlantika okeani go'zalligidan to'la zavq olish mumkin. Ammo haydovchi bir daqiqa ham chalg'imasdan hushyor bo'lish kerak. Chunki istalgan vaqtda okeandan kelgan to'lqin mashinani surib ketib suvga tushirib yuborishi mumkin. Col de la Bonnet Alp tog'larining Fransiya hududidagi qismida joylashgan eng baland davon yo'li hisoblanadi. Bu yo'l haydovchilar uchun juda noqulay va mashina boshqarish ancha murakkab hisoblanadi. Biroq yo'lni velosiped haydovchilari ancha yoqtirishadi. Velosport bo'yicha o'tkaziladigan eng nufuzli turnir Tour de France poygasi bu yerda 4 marta o'tkazilgan. Tianmen tog'idagi davondan o'tgan yo'l dunyodagi eng murakkab va qiyin yo'llardan biri hisoblanadi. Bu yo'lning 10 kilometr joyida 99 ta burilish bor va bunday yo'l dunyoning biron joyida uchramaydi. Yo'lning murakkab qismi boshlanadigan joy va davon tepasi tik balandlikda 1 kilometr chiqadi. Yo'lning eng tepa qismi Osmon darvozalari degan mashhur nomiga ega va u joyga chiqib borish oson emas. Ma'lumki, Alp tog'larining bir qismi Shvetsariyada joylashgan va shu sababli bu yerda bir nechta davon yo'llari bor. Sen Gotard davoni orqali yo'l ular orasida eng xavflisi hisoblanadi. Bir paytlar Aleksandr Suvorov o'z qo'shinini Sen Gotard davonidan olib o'tgan va u shunisi bilan ham mashhur. Sen Gotard davonidan o'tgan yo'lning asosiy qismida himoya to'siqlari o'rnatilmagan. Mashina harakatlanib ketayotganda ularni chuqur jarlikdan ozgina masofa ajratib turadi xolos. Davondagi yo'l ham Tianmen va Chiledagi yo'l singari tepaga ilon izi tarzida buralib chiqib ketadi.